Qanaqa sekin man dana tashlasam, korol ko'zi qatakib qoluvdi. Man yutaman, bir kun yutaman baribir. Ada, nima qilyapsiz? Yo, man o'zim man qilaman bu ishlarni. Ha, ana kelinka boru. Kelinga indama, man yutaman, bir kun yutaman. Oxirigacha boraman man. Labezak. Yig'ishtir shu o'yiningni, o'ynama odamlar bilan. Man emas. Adajon o'zi boshladi. Siz ikkalang hozir yoraman. Bo'ldim man. Вот два туза и два погона. Shartni bajaring, adajon. Nima qilishim kerak edi? Qanaqa qilib yutashyaptimi? Ada, nima qilyapsiz? Kirlar yuvaman. Nimaga yuvyapsiz? Bilmasam nimaga man yuvaman. Ana o'ylachi. Yana yutqizdingizmi? Bo'lmasa sen o'zing o'yna. Ey, man o'ynamayman, ey. O'ynamiz, sha'ni kimdir himoya qilish kerak-ku. Hozir shunda kirlarni tiqib oling. Kelin, siz suzing, suzing. Dunyodagi eng chiroyli kelinga. Yana yutqizdingizmi, ada? Jimjit, shartni bajarib oling. Dunyodagi eng pazanda kelinga marhamat. Mana yana добавка siga sifat bombeylari. Va sanga shirinlik mumkin emas u. Buni nima yeyishni bilarkan? Mana sifatda zero yangi pechenyeylari, без сахар, shakarsiz, tushunyapsanmi? Dietadagi odam bemalol yeyverar ekan. Mahallani boshidan chiqib olib keldim. Bolachalar ham, kattalar ham bemalol yesa bo'ladi, tushundingmi? Sizlar odam podam bo'lmaysizlar sizlar, короче. Bo'ldi, kelin, sizni shartni bajardim. Adajon, может, не надо? Надо. Qayerda yuribsan, тварь? Ada, yosh bola emasman u. Qachongacha bunaqa yuribsan, a? A, yutibsizda nihoyat. Voy, yutganim yo'q, ey, ichkilikni ko'tara olmas ekan-ku buning.